maktabga chiqdi, immun tizimini qanaqa bolada kasal bo'lishini oldini olishi mumkin. Eng avvalo bola dam olib turgan, kanikul ta'til paytida dam olib chiqqan. Bu o'z navbatida organizm haddan tashqari bolani o'qimayotsam, boshqa qilmayotsam, bu falla bilan shug'ullanmayotsam deb haddan tashqari fallada bosim o'tkazishimiz kerak emas. Darsni tayyorlatishimiz kerak, lekin haddan tashqari bosim o'tkazishimiz kerak emas. Ayrim holatlarda bolaga yoqmagan darslarni tayyorlash ham organizmga stress chaqirishi va organizmni yallig'lanish holatlarini, immun tizimini tushishiga sababchilardan bittasi bo'lishi mumkin. Bolaga qaysi narsa yoqyapti, shunga yo'naltira bilishimiz va shu fanlarni asosiy deb bilishimiz bolani immun tizimiga nojo'ya ta'sirini oldini olgan bo'lamiz. Demak, bolamiz maktabga chiqdi, uni immun tizimini ko'tarish uchun hech qanaqa immun modulyatorlar kerak emas, faqat o'sha tayyorlayotgan darslari, o'qishlarini haddan tashqari birdaniga bosim qilib bolaga og'ir bosim o'tkazmasligimiz, bolani qaysi hunarga yo'naltirishimiz va shu kerakli fanlardan tayyorlantirishimiz ham qay bir darajada bolani kasal bo'lishini oldini olgan bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.